Salom bolalar, sizlar bilan O'zbekplayer. Bugungi videoda men Minecraftda Survival'da Jawharcraftning yuzini quraman va unda bo'lsam bugungi videoni boshladik. Lekin avval videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Unda biz boshladik. Va mana bu Jawharcraftning yuzi va birinchi bo'lib ishni qalpoqdan boshlaymiz va menga ko'pgina qora rangli bloklar kerak. Va bu degani menga ko'pgina mana bu ko'mir bloklar kerak. Va o'sha ko'mirda tez yig'ish yo'li menga yangi omad uch sehriga sehrlangan kirka kerak. Va menda biroz olmoslar bo'lishi kerak, chunki men tunnellardan topganman. Va mana shuni 3 tasini olamizda. Keyin qaytib joyiga qo'yib qo'yamiz. Va mana kirka tayyor. Endi buni sehrlaymiz. Va mana bu yerda ko'pgina sehrlar bor. Va mana hozircha omad 3 sehri yo'q. Lekin agar men qilichlarni yasab uni sehrlasam tushish mumkin. Ya'ni mana shu qilichlarni birinchi darajaga sehrlasam ham lekin darajam yetmagan. Shu paytga g'oya keldi. Nezerdan kvarts to'lasam baribir daraja beradi. Va mana o'sha kvartslarni kovlab olamiz. Va bu yerda sharpa bor ekan, buni hozir o'zini ana o'qlari bilan o'zini o'ldiramiz. Bu qirgaligini ko'rmayapman, yoshim yo'q. Va mana 10 darajagacha to'pladim. Endi bo'lsa qilichlarni olib to'g'ri sehrga sehrlaymiz bilan. Mana bu yerda qilichlar bor. Va mana buni ham olaman, chunki buni ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Nimadir har safar sehrlaganingizda o'sha turgan sehrlar boshqacha yangilanadi. Shunda men bemalol topsam bo'ladi o'zimga kerakli. Misol uchun mana birinchi darajali sehrlaymiz. Ko'rib turganingizda o'zgargan sehrlar. Endi lekin omad sehri kerak. Va ana endi o'zgarmoqda. Va mana endi o'sha 3 darajaga chiqdim. Endi boraman uyga. Va mana endi bo'lsa omad 3 ga sehrlay olaman kirkamni. Shunday qilib omad 3 va keyin samaradorlik 4 bilan kirkam bor. Agar o'sha ikkovini sehrlasam bo'ladi. Mana o'zi sinaman deb qo'ygan. Shunday qilib mana bu kirka tayyor. Shunday qilib endi polni mana shunaqa ko'mirlarni to'plab chiqamiz. Misol uchun mana bularni tayyor. Endi bo'lsa shulardan ko'pini. Va faqatgina 5 ta yasa olaman bundan. Lekin menga unchalik ko'p ko'mir bloklar kerak bo'lmaydi. Va mana bu yerda bitta jo'ja bor ekan. O'zi 5 kundan beri shunaqa bo'lib yotibdi. Shuning uchun men qilib o'tirmaslik uchun buni o'ldirib qo'yamiz. Menimcha boshqa bitta ham ko'mir qolmadi. Va endi bitta g'irrom usulni qilish kerak. Hozir sizlar kursda mana shuni qilamizda. Bitta sandiq yasa olamiz. Va buni qanday qilishdi? Hozir kursda mana birinchi bo'lsa 2 kishi bo'lishi kerak. Sandiqni ochib birorta narsani tashlaysizlar, keyin sizlar uni bir vaqtga sandiqdan olsanglar kooperat bo'ladi. 3, 2, 1. Qo'ying. So'p. Uni ko'rganlarida haloma. Bo'l, alo. Mana shunday qilib endi ko'p kutib o'tirsak, o'zimiz kooperat bo'lib qoladi bilan o'zi. Va mana o'sha shuncha bo'lib qoldi. Hammasini sol sandiqqa.
Va mana ko'rganlaringdek shuncha bu yetib qolsa kerak deb o'ylayman. Ha mana Mustafa ukam narsa to'plab turadi. Qarang, hozir rasmga qaraydi. Hozir rasmga qarayman. Ha mana o'sha rasm menga san shu oq bloklarni yig'ib kel. Nima? Qum yig'ib kelaymi? Qumim oqku. Ha, qum yig'ib kelsa, men uni qumli toshga aylantiraman. Bormi senga belkurak yo lopatkani berib turay? Bu menga Sehrlangan bu. menga ham 3 ta sehrlangan Mayli. bor esa 3 ta sehrlangan. Mana korotchi endi qurishni boshladik. Mobla spam bo'lmasligi uchun yoritib qo'yganman ba'zi joylarini. Va endi qalpoqni qurishni boshladik. Lekin avval menga biroz maslahat bor bloklardan kerak bo'ladi. Ha bir mashirlardan shu tepasidan qurib ketamiz mana shu yerdan. Tuproq bilan chunki qalpoq biroz teparoqda. Shu bu yerda juda ham ko'p bloklar bor ekan, shulardan foydalanamiz. Va albatta pastni to'ldirish. Va endi mana bu joylarni ham to'ldirib chiqamiz. Va mana o'zi shuncha joy ham tayyor bo'lib qolib, endi mana shuni qo'yib chiqamiz. Mana endi qalpoqni qurishni boshladik. Undan avval mana shu joyni topib olish kerak. Va menimcha ushlayapti deb o'ylayman. Shunday qilib qalpoqni qurib olamizda. Lekin hali ham men orqa fonni quraman. Va mana qalpoq ushqadi deb o'ylayman. Va mana menimcha yaxshi chiqyapti. Endi biz qalpoqni yopamizda, keyin yuzda qurishni boshlaymiz. Va mana menimcha yaxshi chiqyapti. Endi buni biroz qalinlashtiramiz. Va mana qalpoq ushqayapti deb o'ylayman. Keyin bo'lsa pastdan yuzni quramiz, lekin avval qalpoqni yopib chiqish kerak. Va mana bu yerda biroz kulrang kerak deb o'ylayman. Va agar shu videoning ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, shu videoga like bosib, kommentariyada ikkinchi qismni yozib qoldiringlar. Qancha ko'p kommentariya bo'lsa video shuncha tezroq chiqadi va 100 ta likedan keyin aniq ikkinchi qismini olaman. Va keyin kommentariyada yana qaysi youtuberni rasmini qurishimni yozib qoldiringlar. Misol uchun artefakt yoki shunga o'xshash eng ko'p like kelgan kommentariya g'olib bo'ladi va men o'sha youtuberni rasmini quraman. Shunday qilib hammaga xayr. Bugungi video tugadi va kanalga obuna bo'lib ketishni unutmang. Tezroq 100 ta va 500 ta obunachili bo'lmoqchiman va o'zi yozim tugayapti. 500 taga tezroq yaqinlashish kerak.